Endi do'stlar, O'zbekistonda muxolifat yo'q deganda noinsoflik qilmang. Muxolifat o'zi kim? Muxolifat mavjud hukumatni, iqtidordagi hukumatning qilayotgan ishlarida qonunga xilof ishlar bo'lsa, uni qonuniy amalga oshirishligini talab qilgan xalqning ichidagi xalq saylagan odamlar muxolifat deyiladi. Qisqaroq ta'rifi shu. Mana shu ta'rifni olsangiz Rasul Kusherbayev muhalifatga tushadi. Yani madani muhalifatga. Rasul Kusherbayevni bu haqida ham yani munosabat bildirmay qoldim, kech qoldim, shuni aytib qo'yay dedim. Ba'zi harakatlari, urinishlari va shu kungacha o'sha parlamentni ichidan turib gapira olganliklarini kuzatarkanmiz, Rasul Kusherbayevni shu kungacha to'siqlarga uchraganligida bu narsani tashab chiqib ketganligini ko'rmaganmiz. Oxirgi men bu tizimdan ketaman deganligiga meni taxminim qandaydir chinovnikning bosimi bor. O'sha bosim orqali Kusherbayev iste'foga chiqdi. Nimaga? Demak, siyosatni ichida, iqtidorni ichida prezident janoblarining islohotlarini sabotaj qiladigan jamoa shakllantirilgan. O'sha jamoa Rasul Kusherbayev kabi millatparvar, xalqparvar yigitlarni, o'g'lonlarni qasddan noto'g'ri narsalarga yo'naltirib, oxir oqibatda ishlashligiga yo'l qo'yishmadi. Bittasi birodarlar, bu shovvoz soymidi? Shovvozlandiyami? Choyxonani yoqib yuborgandagi 5 ta odamning o'limiga Kusherbayevni aralashtirishdi. Men o'sha paytda Kusherbayevga nisbatan bu ishga aralashmang, bu noto'g'ri narsa deyar ekanman, Kusherbayevning shaxsiga nisbatan hech qanday adovatim yo'q edi meni. Ba'zilar buni ham shunaqa deb aylantiradi, yo'q. Kusherbayevning ishi emas edi u. Kusherbayevni xalq saylagan. U xalqning dardi bilan yurish kerak, qotillikni oqlashlikka yarashmaydi. Mashinaqa narsalarga yo'naltirib, buni vaziyatdan chiqarishga harakat qilishdi. To'xtatdi, xullas bu masala davom etyapti, balki oxirgi hukm o'qilgandir, uni bilmayman. U o'tdagi Rustam degan bolaga tuhmat qilinganmi, yoki rostdan u ham aralashganmi, uni sud hal qiladi, tergov hal qiladi. Unga bosim o'tkazib shovotlandiya. Unga bosim o'tkazib, sudga bosim o'tkazib, blogerlikdan foydalanib, deputatlikdan foydalanib, xalqaro tashkilotlarga ayyuhanna solish bilan O'zbekistonda qonuniy jarayonlarga xalaqit beriladi. Noto'g'ri narsa bu. To'g'ri yo'ldan yurish kerak degan ma'noda gapirgan edim. Kishi ba'zi janoblari o'shandan keyin chekindilar. Bu u kishining madaniyatini, u kishining odobi, axloqini ko'rsatadi. Lekin to'satdan chiqib ketib qolishlari sistemadan. Bu to'g'ri emas meni bilishimcha. Chunki ichkaridan turib, ya'ni madaniy ma'noda O'zbekistonda muxolifat yo'q vaziyatda bu kishi samimiy muxolifatni rolini o'ynab turishlari kerak edi. Shaxsan prezident janoblarining o'zlari Rasul Kusherbayevni muxolifatligini qo'llab-quvvatlagan edi. U kishini maqtagan edi. Nimaga chiqib ketdi? Demak, qanaqadir sistema bor. Ba'zi ruhiy bosimlarga ba'zi odam chidamay qoladi. Chidamay qoldimi? Chidamay qoldi. Nima bo'ldi? Chiqib ketib qoldi kishi. Lekin xalqni g'amini yeyishligi, qiynalgan odamlarni holdan xabar olish, biznesmenlarni ishlarini yurmay qolgan paytida, masalan, yer olgan, qurilish qilgan uni tarafini olish yoki korrupsiya yo'li bilan yerni olib, xalqga zarar beradigan narsalarni qurishda xalq tarafda turish kabi ishlarida qo'llab-quvvatlayman men. Rasul Kusherbayev ya'ni siz muxolif, ya'ni xalqning nomidan iqtidorga gapiradigan ovoz bo'lib turishlikka majbursiz. Siz deputatlikdan ketishlikda o'zingizni qaroringiz bilan ketishingiz to'g'ri emas. Sizga sizni xalq sayladi, xalq sizni bo'shatmaguncha bo'shamasligingiz kerak edi.
Men mandatdan voz kechaman dediniz. 100% qo'l ko'tarib yuborishdi. Nimaga? Men aytyapman sizlarga, bizda muxolif yo'q. Bor, bo'ldi. Sizdan umidi bor edi xalqni. Yana bor atrofingizda hammani aytayotganim yo'q. Bor, yaxshi insonlar bor. Payt boylab turganlar ham bordir. Va yana aytaman, birinchi marta oliy majlisda tortishayotgani yo'q edi Rasul Kusherbayev. Bundan ham qattiq tortishuvlar bo'lgan edi, bundan ham qattiq kuchli polemiklar bo'lgan edi. Qat'iy siyosatchi ekaningizni ko'rsatgan edingiz. To'satdan ketib qolishingiz shubhali. Qandaydir chinovnikni bosimi bor, qaysidir sistemani sizdan buddan chiqarib olishga harakati bor. Nimaga? Meni bilishimcha prezident janoblarining islohotlariga qarshi komanda shakllantirilyapti. Hammaning ko'z o'ngidagi jirkanch tezak jakuy. Mana shu jakuyni qo'llab-quvvatlayotgan qanaqadir sistema bor. Ko'p emas ular. Lekin ana shu sistema O'zbekistondagi mavjud islohotlarni xohlamaydi. Tuhmat qilaveradi, ichki ishlarga tuhmat qiladi, prokuraturaga tuhmat qiladi, xavfsizlikka tuhmat qiladi, kimga bo'lsa ham. Tuhmat qilaveradi, qilaveradi, qilaveradi. Bitta ikkita odamning noto'g'ri faoliyatini sabab qilib ko'rsatib, butun boshli sistemani xalqqa qayraydi. Buni javobi bor. Buni javobi bor. O'zimizni boshimizda ko'rib turibmiz-ku. O'zimizni boshimizda. Tuhmatni uyushtirishyapti. Tuhmatga javob so'rasak, aslida unaqa emas desak, tuhmat qop ketib, o'sha keyingi jumladan bir narsani chiqarib olib, uni gapirib ketishyapti. Namanganga borgan bu tezak, cho'chqoni bolasi Jakuy. Namanganga borgan, biz ayron ichgan joyda borib ayron ichgan, sekin ichgan. Ya'ni hech kimga bildirmasdan, u jonli efir yodda tursin, videoga olgan, sekin. Mana ichyapmiz biz ham. Bu ichgan ayron idishni sindirib yuborishibdi deyapti. Xalqqa, ya'ni meni nafratli qilib ko'rsatishga harakat qilyapti, yolg'on. Keyin u bechora ayronchilar mubolag'a qilib chiqib, qatta qoraka ichgan kosani talashib, keyin hamma ichdi undan. Mana shunda ichdiraman qoraka deb. Desa, haligi tuhmat qop ketdi. Kosani sindirib yubordi degan. Ana ko'rdinglarmi, bu ichgan kosada boshqalari ham icharkan, gigiyeniga javob bermaydi deyapti. Boshqa etapga o'tishyapti. Buni nima deyiladi? Buni valati zinolar qiladigan ish deyiladi. O'sha Dilnuri ham shunaqa, Oqpadar, Jakuysi ham shunaqa. Bular doimiy tuhmatni amalga oshirishadi. Qodir aytyapti-yu, mening qo'limda dalillar bor deb. Dalil yo'q. Men O'zbekistonga boraman, ko'ramiz. Va hozirdan qo'ysin. Vala tunzirun. Bizga muhlat bermasin. Bizga muhlat bermasin. 3 kun qoldi, 5 kun qoldi demasin. Qo'lida hech narsa yo'q. Vallohi, tallohi, billahi hech narsasi yo'q. O'sha narsa yo'qligini bo'yniga tan ololmasdan butun xalq biladigan Boburni isqirtliklarini qo'yib, mana dalil deyapti. O sen o seni daliling. Sen o'shani orqasidan yurib, o'sha jamoada, o'sha oilada zotan senda bo'ladi u. Uni hamma bilardi uni. Uni hamma bilardi. Tushunarliga birodarlar, mana shu narsalarni men bildiray dedim.